Siremas bundan 6-7 yil avval respublikamizning deyarli barcha hududlarda boshlangan snos bilan bog'liq harakatlar ko'pgina hamyurtlarimizni qiyin ahvolga solib qo'ygan edi. Aholining ko'plab e'tirozlariga sabab bo'lgan mazkur muammo yangi tahrirdagi konstitutsiyada o'z qonuniy yechimini topmoqda. Endilikda hech kim sudning qarorisiz va qonunga zid tarzda uy-joyidan mahrum etilishi mumkin emasligi, uy-joydan mahrum etilgan mulkdorga uy-joyning qiymati hamda u ko'rgan zararning o'rni qonunda nazarda tutilgan hollarda va tartibda oldindan hamda teng qiymatda qoplanishi ta'minlanishi kafolatlanmoqda. Buxoroda ham 2018 yildan buyon buzilgan uy joyi evaziga kompensatsiya undira olmagan yana bir hamyurtimizning muammosi yechim topdi. Ko'raman deb uylarni qurganim yo'q edi. Erim abshirni infarkt bo'lib o'ldilar. Buxoro shahar hokimining 2018 yil 5-martdagi qarori bilan Xursand Murodova va uning o'g'li Rustam Hayitovga tegishli bo'lgan Buxoro shahrining Alpomush ko'chasida joylashgan 34-chi hamda 36-chi uylar va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi zamonaviy ko'p qavatli turar joylar qurilishi munosabati bilan buzib tashlangan. Xonadon egalari va quruvchi o'rtasida tuzilgan shartnomaga ko'ra bu oilaga berilishi kerak bo'lgan uylar esa hamon ajratilmagan. Oilaning 8 nafar a'zosi esa ko'chada qolishdi. Kızını, kodunu, oğlu çıkıp gitti. Köşeye kurgandan kini. Dadasından ayrıldı, uyudan ayrıldı. İşlerden ayrıldı. Kışlayganı boş ocağı gitti mi? Kodunu, kızını, oğlu Vladivostok'a gitti. Benle görüşürüz mümkün. Sayo gururlarga, tumanlarga hem buradan. Respublikadan kegan idi, prokuratura işimle görüşge. Xadiganda quruvchi o'z majburiyatini bajaravermagach Xursanopa viloyat prokuraturasiga murojaat qilishga majbur bo'ldi. Viloyat prokuraturasi xudo umrini uzoq qilsin. O'zimni uyimni olib berishdi. O'zimga tegishli bo'lgan uyni. Muammoning bir qismi, ya'ni Xursand Murodovaga berilishi kerak bo'lgan uy-joy masalasi-ku hal bo'ldi. Biroq Rustam Hayitov uchun quruvchi tomonidan berilgan ko'p qavatli turar joyda boshqa muammo yuzaga keldi. Lekin bugunga kelib buni ham sotgan boshqa kishiga. Buni ham u chaladon, buni ham sotgan. Hali qurilmagan uyni, demak sotib bo'lgan. Xursand opa o'g'lining oilasi buzilib ketishidan xavotirda. Axir 5 yildirki oila ijara uylarida sarson. Quruvchi tomonidan shartnoma bo'yicha olingan majburiyat bajarilmaganligi sabab shartnomani bekor qilish va turar joy uchun kompensatsiya, ijara haqi va ma'naviy zararni undirish haqida fuqarolik ishlari bo'yicha Buxoro tumanlararo sudiga da'vo arizasi kiritgan opa davlat bojini to'lay olmadi. Quruvchi tashkilot shuni huquqini buzganda, ya'ni uylarni vaqtida qurib bermagan va bitta o'g'illariga tegishli uyni boshqa kishiga sotib yuborgani aniqlangan. Shu bo'yicha bu kishi Buxoro tumanlari fuqarolik sudiga murojaat qilganda, ikkita uyni va noturar joylarni hisobidan bu kishiga juda katta qarab 300 million so'm davlat boji chiqgan. Davlat bojini bu kishi to'lay olmaganlar uchun bizning tashkilotimizga murojaat qildilar. Buxoro shahar iste'molchilar huquqlari nima qilish jamiyatiga. Bu kishi bizning tashkilotimizga a'zo bo'lganlardan keyin biz sudga fuqaro Hayit va Xursandni manfaatlarda sudga murojaat qilib, davlat bojidan bu kishini ozod qilib, mana bir oyni ichida sud qarorini chiqarib berdik. Jamiyat ko'magi bilan Xursand opa sud ishida g'alabaga erishdi. Sud da'vogar foydasiga 383 million so'm kompensatsiya, bank foizi, ijara haqi va ma'naviy zarar uchun jami 503 million 757 ming so'm undirish haqida qaror chiqardi. Biroq oilaning yagona daromad manbai bo'lgan avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi uchun yer ajratish masalasi hamon ochiqligicha qolmoqda.